Assalomu alaykum. Inson vafot etgach uni ruhi boshqa tanaga o'tishi mumkinmi? Qiyomatda ruhimiz savol javobda bo'ladimi yoki tanamizmi? Hop. Inson vafot etganda bizi aqidamiz bo'yicha ruhi tanasidan ajralib chiqib, barzax degan joyga borib, boshqa ruhlar bilan birga bo'lib, qiyomat qoyim bo'lishini kutib turadi. İnsanın ruhu çıkkanda başka bir tanaga kirib qoladi. İtnikigami, kuchuynikigami, eşeynikigami yoki boshqanikigami degan e'tiqod Hindistondagi tanasuhul arvoh deb atalmış. Ruhlarni ko'chib yurishi to'g'risidagi aqidasi bor xalqlarning gapi bu mu'min musulmonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Bizda ruh tanadan ajragandan keyin chiqib borib barzax degan joyda turadi. Hech kimning ichiga yoki hayvonning ichiga ko'chib o'tmaydi.